Qani bismillahir rohmanir rohim. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yusuf Farmon kuzatuvchilari hamda mana bunda chorva ishqibozlari. Mana bugun biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani o'sha optimumchilar yig'ilgan qishloq Saroy qishlog'iga yetib keldik. Aka ukalar, videoni oxirigacha ko'rib kuzatinglar, yoqsa bittadan like, komment yozib qo'yasizlar. Bu qo'chalarimiz haqiqatdan juda zo'r. Boqsa shunday yemga tayyor variantlaridan kattalarni sotib kichikiga almashtiradigan aka ukalarimiz qidirayotganlarga video tashlab qo'yasizlar. Avazbek, assalomu alaykum. Bitta like turib qo'ysin, obuna bo'lib qo'yishaversin. Do'stim, kelib oldingiz. Aka, charchama. Sonlashim. Rahmat. Siz yaxshi. Olib kelib oldingizmi, do'st? Olib kelib oldik. Xudo xolasa soni seroq. Hammasi chiroyli, yeb ichishlar. Haqiqatdan buqalar bir ajoyib buqalarni olib kelibsiz. Xo'p, bir qator ko'rsatdingizmi? Ha, bularni ko'rsatdim. U tomonda ham bor, yoshroqlari, pulim ozroq degan. Bo'ldi, bularni ko'rsatamizda bir qator keyin u tarafga o'taveramiz. Tashidimda ko'rsatayim mumkin. Buni birinchisi. Mashalloh, haqiqatdan go'zal buqalaringiz. Xo'p, Ko'z tegmasin. bo'yini aytib qo'y, hozir o'lchadik. Xo'p. Topilmay turibdi. Mayli, obunachilar ishonaveradi. Qara. Lavz-lavz ketaveradi, ha. Ko'ramiz. 1.19 chiqdi. 1.19. Yerdan balandligi 1.19 santimetr. Hop, mana bunisi bor, gibrid. 1.17 chiqdi bunisi. Ikkalasi bir joyga, yengil. Puli yengil bo'lsin, biz faqat obunachilar uchun xizmatdamiz. Obunachilarimiz uchun qarang. 17, 18 yo'q narsa. 16,5 emas. 16 million 300 dan berishadi, telefon qilsa yetkazib beraman. Ya tanlab olaman shuni o'zim deysiz, 16,5 yetkazib beraman. Bo'ladimi? Xo'p, buni 16 300 ga bering. O'zini. Qarang. Va bir kishi oladigan odam bo'lsa, birinchi olishimiz xo'p, baland aytib so'raydilar, 1 million so'raydilar emas. Mayli, bo'ladi qanlar. Savdo sunnat. Telefon qilishadi ha deng. Obunachilarga o'tib beraman. Xo'p, Men sizga bolada qanaqa aytib ketyapman, qarang. 16,5 buni olishaveradi. Bir joyga bo'lsa 16 300 olishaveradi. Nima deysiz? Yo'q, aytyapman sizga. Savdo sunnat. Tortishmasak bo'lmaydi, Avazbek, bilasiz. Endi qarang, o'zingiz olaman 100 ming so'm aytib beraman. Siz uchun Nech pulga ketyapti? 16 million 4 ga olishaveradi bunisini. Bo'laveradimi? Xo'p, Siz uchun ikkalasini ayting. 16 3 dan o'tib ham beraman. 16 2 dan. Barakasini bersin. Yengil bo'lsin, yengil soting. Toma-toma ko'l bu. Avazbek o'sha shu yerda sotaveramiz. Ha, tomsin. Aytadim. Mayli, qarang. Bitta targ'ili bor, bunday ko'rsatib bu yog'ini. Istagan tuyoq, bo'ylari 1.16. Mana obunachilar, yangi tug'ilgan buzoqda tuyog'idek keladi mana. Ko'rishlaring mumkin. Xo'p, buni o'zini aytamiz. Bo'ldi. Bu ham 16 3 demoqchi edim. Bundan tortishimizni hozir 16 million oshirib qo'yasiz. 16 million qarang, 300 emas, tortishmaymiz. Xo'p. 16 1 qilib beraman. Bo'ladi? 16 Ikkisini 1. o'tib berdim, sразу. Tek siqib ketaylik, Avazbek, keling. Hey, siz aytdim tortishmang deb sizga aytyapman. Ha, bo'ldi, o'zingiz Hajm bu olamiz sog' bo'lsin mana. Bo'ldi. Ana shularga ketsin mana. Endi o shvedlar qarang, to'rtta shved bir joyga. Bo'ylari 1.17, 1.16. 1.15 plyusga beraveradi uni. Bir. Hop. Ko'rsating, olib qo'shlarni ko'rsating. Uzunliqlarni, og'izlarni, hamma quloqlarni hamma ko'rsatib qo'yamiz. Tuyoqlarigacha e'tibor beringlar. Obunachilar, istagan tuyoq. Bir shved. Xo'p, Bu yoqqa kelavering mana. Ikki. Ikkinchisi. Yelkani ham qarang, bir qarich yotibdi. Mol mana selik Uchinchisi, ko'rinsinda. mana. Oq tumshuq, oq quloq, yaxshi mol bor. Oyoqlarini Mana ko'rsatib obunachilar. qo'yamiz. Istagan tuyoq, xudo xohlasa. Tuyoqlariga ham e'tibor beringlar mana. Haqiqatdan tuyoqlar ham kichkina. To'rtinchisi mana. Qarang, qarang yelkani. Bu to'rtinchisi 1.15. 1.15 dan oshira to'rtta shved. Nechi puldan qo'yib beray? 16 Bilmasam. qo'yib beraymi? Obunachilar biladi mana. Arzon bo'lsa telefon qilishadi. Keyin men arzon deb yozib qo'yishar shegiga bitta gapiraman, qarang. U 16 300 dan qo'ymoqchi edim. Xo'p. Nari targ'ilmani 16 birdan ketaveradi, xursand bo'lishadimi? To'rro'v bir joyga. Ana shu birini olib tashlaylik. Bo'ldi, o'zingiz mana shu to'rttasini qo'shib targ'il deb olishadi, 16 milliondan olasiz. Barakalla. Yana sunnati bor. Telefon qilsa o'tib Ha, beraman. yana sunnati bor. Hech kim mo'ljaliga yetmagan. Aloqa chiqishadi, albatta o'zingiz yana yengilroq qo'yib berasiz. Beraman, xudo xohlasa, mana. Telefon qilsa ish bitadi. Qorinni qarang, yeyishini so'rashimi qo'ysiz. 3 kun bo'libdi kelgan, sho'rcho'lar chiqdi buni. Buni qarang. Ikkita qora parta berasiz. Bo'ylari Boshqachasi ekan bunisi ham. 1.14 dan bo'yi. Xo'p, 1.14 dan. Qonnini qarang, gum. Xudo xohlasa yeyishi o'ta zo'r mollar. Badan ham, yelkalari ham yaxshida. Ha, yemasa ichmasa bunaqa badan bo'lmaydi, to'g'risi. Xo'p, narximi? Buni 16 ham demaymiz. Xo'p, 15 million 800 ham demaymiz. 15,5 million so'mdan telefon qilsa 31 2 so'm, 2 so'm shayda xayri bo'lsin. E qarang. Siz obunachilarimiz uchun mana 15 million 500 ming so'mdan dastlabki. 15 million 300 ming so'mdan. Beraman, telefon qilasiz, 15 yarimdan o'tib beraman. 15 million 300 dan hozir menga o'tib qo'ying. Qolganini yana himmat qilib berasiz. 100 ming o'tib beraman. Sizlar o'zingiz sinmasligi uchun. Hey, tovuq sotmayapmiz, Avazbek. Mol ham sotyapman, mollarni bermaydi. Ha, qarang, Oybekjon, 15 million Hey, 500 ming. Arzon bo'lishi kerak. Bizning kanalda faqat arzonlari chiqyapti. Ha, olsin, ey. 15 million 300 da telefon qilaverasizlar, obunachilar. Telefon qilishdan yana o'tib beraman. Xo'p, obunachilar, ha, keyingi variantlarimiz ham bor. Videoni pauza qilib turamiz. Obunachilar, mana keyingi variantlarimizdan bir qator oldin ko'rsatib chiqay. Bemalol hop, musofirdagi aka ukalarimiz ham aloqa chiqishaveradi. Albatta, Avazbekning telefonlari 24 soat onlayn aloqa chiqishaveradi. Pulim yengilroq edi, arzonroq deganlarga, Oybekjon, bu. Haqiqatdan Mana bu kichkinasidan ketaymi, mana kattarog'i. Bo'ldi, mana pul yengillardan ketaylik. Pul Mana yengillardan. sizdan ketaylik. Mana bo'yi 108. Xo'p, 108 santimetr yerdan. Shved deganlar shu mana. Oyoqlarini ko'rsatib qo'ying, polvon narsa. Mana. Tuyoqda o'sha aytganimdek, yangi tug'ilgan buzoqni tuyog'idek keladi. Istagan tuyoq. Ko'ring. Bu bir, Xo'p, bu ikki mana, Eston shved. Uchtasini bir joyga qo'yib beramiz, tanlab olishni o'tamiz. Ikki. Buni gibrid. Gibrid. Xona toza. Yo'q, qon toza emas, gibrid, chatishgan. Bo'ldi. Hop, uchalasi, biri 10, Uchalasi bir yerga. biri 12, biri 10, biri 8. Uchalasi bir joygami, Oybekjon? Bir joyga shu. Bitta obunachimiz shunday telefon qilsalar. 14 million 800, 14 yarim emas. Xo'p, Telefon qilsin, o'tib beraman mana. Qancha o'tib berasiz? Sheydi o'zi naqini o'tib ko'ring, yana telefon qilishadi, o'tib 300 ming berasiz. so'm o'tib beraman. Bo'ladimi? Haqiqatan martangiz bor ekan. Bo'ladimi? Bo'ladi. To'yasizmi siz? To'yamiz, to'yamiz. Siz Bo'ldi mana. O'zi 300 so'ramoqchi edim, so'ramadim. Gap so'z yo'q. 100 mingdan 300 ming o'tib bermoqchi, tilimdan chiqib ketdi, 300 ming lavuz lavuz ketdi. Xo'p, keyingi variantlarimiz. Ko'ring. Mana shved so'roqlarga mana bitta shved bor. Bo'yi 1.15. Oq quloq, oq tumshuq. Mana ko'rsatib qo'yaman, mana qarang, oyoqlari ham yo'q, baquvvat, uzunligi ham yaxshi. Hali Mana yosh. Qashqa deb nom qo'ymasalaring ham bo'laveradi. Xo'p, 1.15 chiqadi bo'ylari. Narxi Xo'p. qulay. Hammasiniki haqiqatan qulay bo'lib kelyapti. Qarang, Menga narxi tushyapti. Narxi tushyaptimi? Ha. Bu ham tushadi. 15,5 16 emas. Buni 15 million 100 ming berishadi. 100 ming bilan so'raysiz deb 100 ming pastroq aytdim. 15 ga aytmoqchi edingiz. 2 aytmoqchi edim, 100 ming so'ra 15 Yo'q, million. 100 ming so'ramaydi, 200 ming so'radim deyman, 15 ga tekis ketaveradi. Bo'ldi, lo'zingizni oldim. Birinchisiga qarang, lo'zingizni olyapman. Obunachilar bilib qo'yishsin. Barakasini bersin. Otangizga rahmat. Endi qarang. U bilan buni farqi bor. Siz ham ichida yuribsiz. Mol bilan mol farqi bor. Mana obunachilar, o'zlaringga farqini fahmlab Nimaga u olaverasizlar. arzon Haqiqatdan ekan, nimaga qimmat ekan emas. Molni ko'chatiga qarab Ko'chatiga olaveradi. qarab. U bo'yi 15, bu buni 12. 15 million bo'ldimi? Bunisi qimmatroq lekin. Bunisini 17 million demoqchi edim. Xo'p. 200 ming kam berishadi. Telefon qilsa o'tib beraman. 16 16 million 800 ming so'mga. Keyin mashina Mana. o'tib berib ketdi deyapsiz-a? Buqalarimizni bu sulton, ha? Ikkita 6 berishadi. 16 6 berishadi. 16 6. Yo'q. Avazbek, sheyga 100 so'm so'rab qo'yaman. Sunnatiga. 16,5 million so'mga yana xayri bor. Telefon qilsa o'tib beraman. Sog' bo'ling. Endi ikkita qora panteralar. Qorinni qarang, gumligini. O'tkazib oldi. Tum qora. Obunachilar, qora mollarga ishqiboz insonlarga jo'natib qo'yasizlar videoni поделиться qilib. Xo'p, bo'ylari 1.13 dan, Oybekjon. Xo'p, Mana boshdan ko'rsatib qo'y. 50 mol, baquvvat mol. Mana o'z videoda bilinib turibdi. Mana qorinda chiqqanini ko'ryapsizlarmi, obunachilar? Bular hashak yemasa, quruq nima yemasa bunaqa nima chiqmaydi, qorin chiqmaydi. E'tibor beraverasizlar. Yechib bitta ko'rsatib ham qo'ying. Quruq yeb chekilar, tomoq chiyapti. Ha, shu Bahol beramiz-da. Shol naqas nima? Mol nuqsoni yo'q, xudo xolasa. Bemalol ko'rib olishaveradi. Ikkalasini qarang. Yaqin aytayin, ha. Xo'p. 17, 16 yarim emas. Hop, 16 ham emas. 16 ham emas. 15 million 800 dan berishadi. Telefon qilishadi. 15 million 600 so'mlar nima deysiz? 15 million 600 ga. Bir joyga beraman. Bir joyga shuni dastlabkasi ichida nufta arqon bonus. Bo'ldi. 800 dan tanlab olishaveradi, bir joyga o'tib beraman. 15 million 600 bir joyga ketsa. Qo'lingizni olib qo'yaylik. Bo'laveradimi? Telefon qilishsin, o'tib beraman. Otangizga rahmat. Obunachilar, bemalol aloqa chiqaverasizlar. Avazbek ukamiz haqiqatan yengil sotadilar.